Antikorrupsiya. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Kecha bir video qo'yvadik. Xorazm viloyati Qazarasi tumani Yangi bozor qishlog'ida shu yo'limizni bir achinarli holdagi yo'lni ko'rsatib, shu yerda bir yamalar bor, dumpalar bor, shu yerda bir mashinalar avariya bo'lgan holati bo'yicha video qo'yvadik. Yana rahmat yo'l idorasi xodimlarini shu yo'limizni Qazarasi tuman yo'l idorasiga minnatdorchilik bildiramiz. Shuni zud beradi, lekin shu Destor Shuhrat Yus kanalida qo'yildi shu video. Shunda kommentariy yozibdi bir trollarda. Endi shu trollarni xudoga salib qo'yibman. Xudojonim, shu xudodan topqanglar. Negativ. Sizga kimsizlar, uning degan gaplar aytib video aytganlar. Yana shu yerda bizga bir avariya bo'lmasin degan maqsadda, xalqimizga bir foydamiz deysin degan maqsadda o'zimiz yaratib video aytganmiz. Fuqarolar ko'pincha aytadi, yo'llarni chiqaringlar, bir yo'llarimizni murojaat murojaatlar aytadi. Shundan kelib chiqib, bir o'zlarimiz ham shu yo'lda o'tib qaytamiz. Video aytibdik, yana chiroyli tuzatib beribdilar. Ana shuni, shuni yana bu yerda zinaqlar qo'yilgan, tezlik obgom etish mumkin emas. Ko'pir bor bu yerda, obgom bo'lish mumkin emas. Shu yerda qaqras avariya bo'lgan. Shu to'g'risida Deston Shuhrat Yus kanalini o'tib ko'rib, obuna bo'lishlaringizni tavsiya etaman. Shu video qo'yilgan, lekin shu yerda negativlar. Yana bizning videolarda ham negativ trollar yozadi kommentariya. Shu baraka topinglar yurtdoshlar, shu meni kuzatadigan, hurmat etadigan yurtdoshlarim. Bu trollar tarbiyalanib bular. Bu trollar ham o'zimizning yurtdoshlarimiz, vatandoshlarimiz, lekin nima deydi, tug'ilgan bular, lekin farosati o'lik bo'lib tug'ilgan trollar. Shuning uchun bular tarbiyalari. Yana shu ajoyib deb zo'tib berganlar. Sizlar bir kun ichida oqshom chiqarib edik videoni, kechda qo'yibdik. Yana bugun kelib qarasak, ajoyib deb asfalt etib qo'yib ekanlar. Dim yomon edi yo'li. Bir murojaat bo'yicha Yangi bozorga borib keldik. Assalomu alaykum. Xormang. Yana shu ish so'rishiga qaramasdan yo'l idorasini ishchilari texnikalarni ko'rishtirib bergan ekanlar. Rahmat. Nima deymiz? Shu videolarimizga munosabat bildirib, yana vodoprovod chiqarib edik. Uni ham tuzatib berdilar. Aytavering telefonib, nedan suv chiqsa, siraz ustunda bir taraf etamiz deb turibdilar. Svetoforni chiqardik ana. Jamshidbek yana shu yo'l idorasini endi pashta qilma. Jo'ramiz. Rahmat, yana qo'ldan kelgancha chiqargan videolarimizga munosabat bildirib, qo'ldan kelgancha xizmat etib turibdilar. Shuningdek, xalqimizning muammolarini, murojaatlarini yoritishda davom etamiz. Joningiz sog' bo'lsin aziz yurtdoshlar, bizni kuzatishda davom etib, kommentariya yozib, like basib, keyin ham abzatinni obuna bo'lmay kuzatadigan muxlislarimiz, obuna bo'lib qo'yishni podpisiyasini yoddan chiqarmanglar. Chunki shu obuna bo'lsangizlar, like bossangizlar, kommentariya yozsangizlar bir tarqalishini sababchi bo'lasizlar. Uning uchun sizlardan pul ketmaydi, yo bizlardan pul tushmaydi bu videodan. Ko'pchilik insonlar aytadi, bu videodan sizga qancha so'm tushadi? Qancha pul ishlab o'tasan? Yo'q, YouTube'dan pul tushmaydi aziz yurtdoshlar. Buni biz YouTube'dan pul ishlab o'tayotib turganimiz yo'q. Biz jonimizga savob deb aytibmiz bu ishlarni. Sog'ling, salomat bo'ling aziz yurtdoshlar. Salom Xorazm mina. Erkak va Yusupov kanallarini ham obuna bo'lib, reklama, tug'ilgan kunlar ham yo'la qo'yganmiz. Birgachilikda shu kanalimiz bilan bu faoliyatlar ham yo'la qo'yganmiz. Bemalol reklama etsak olsangizlar joy sotilishi bo'ladimi? Tug'ilgan kunlar bo'ladimi? Bu to'g'risida murojaat etsangiz mumkin, xizmatdamiz xudo xohlasa. Sog'ling, salomat bo'ling aziz yurtdoshlar, bizni kuzatishda davom eting.